bu haligi artistlarning hammasi haligi o'pdim keladi-da. Sanatoriyalarga yo'llanma beray, xohlasangiz Antaliyaga borib keling dedim. Hechmi yoqmaydi. Nima qilishimni ham bilmay qoldim. Uylantirish kerak. Meni ukamga ya? Ukol qilish kerak bo'lsa-chi, meni xotinim zo'r ukol qiladi. Bitta sen qolib demagan nasihat qilmagan. Og'ani sabr tilayman senga. Yo'q, men sizni do'stlaringizdan keldim ekan tanima. Konflikt zo'r bo'ldana, qo'li tashadi inson. Sal jilovingizni bo'shatuvdim, yana bitta avastini topib oldingiz. O'ldirib qo'y dedim, mana shuni edirib. Oy desiz ham bo'ladi. Jinni boy. Alam ustida odam nima bilan demaydi? Mamma, mamma, Maria, mamma. Balchat! Zamakari qilgani zamakari qilgan. I am a disco dancer. Qanaqa ishda ekan? Men komandirovka ketaman-ku. Bola ko'rsa nima bo'ladi? Qaysi bitta qiz sizga erga tegaman deb qolib turibdi? Birovga qancha kelishadi mashina? Kim bu? O'zbek anu bu. Balkim bir ruga gaplashib ko'ramiz ham mashinani. Xotining nima deyapti? Qayoqqa? Biratola ko'chib kela qoldim. Salomat bo'ling.